Sizga ham kattakon rahmat. Bugun mana shunday anqada keldim. Sog' bo'lsa Maksim Aliyev bo'rlar makoni. Yana bu tomonda Umida Talipovna degan obunachimiz kelgan bu tomonda. Kameradan yo'q, tushmayman deb turibdilar. Bilmadim nimaga. Mayli, ayol kishi bo'lganligi uchun biz ham o'sha rayonni qaytarmadik. Bahrom Tog'ayev sizga eng yaxshilarini va'da beradi. Bizdan uzoqlashmang. Assalomu alaykum, assalomu alaykum Bahrom Tog'ayev kanali obunachilari. Mana uzoq demasak ham kutilgan onlar keldi. Biz jonli efirlarimizni malikasi desam ham bo'ladi. Ya'ni juda ham ko'p she'rlar bilan bizga Bahrom Tog'ayev kanaliga yordamchi bo'lgan sinimiz Kumush xonim shu yerda. Kumush xonimdan ozgina suhbat qilamiz. Ozgina hayotidan kerak bo'lsa o'rganish harakat qilamiz. Kumush xonim, xush kelibsiz. Xush bo'ldi. Familiyangizni ayta olasizmi? Man Karimova Kumush Erkinova. Asli Xorazmdan. Xazarasp rayonida tug'ilganman. 5 yoshimgacha Xorazmda bo'lganman. Keyin rahmatli dadamlar ish bo'yicha bo'lganligi uchun Buxoroda, Samarqandda har joyda yashadik. Oxiri Toshkent viloyatida turamiz. Oxirgi nimamiz? Propiskamiz o'sha yerda. Musofir hayotiga qancha vaqt bo'ldi kelganingizga? Musofir hayotiga kelganimga, Turkiyaga kelganimga 9 oy bo'ldi. Undan ilgari Shvetsariyada, Buzl shahrida ishladim. Shvetsariyada? Ha, Buzlda ishladim. Ertadan beri 12 yoshli qiz qaradim. Bolaga qaragan. Bolaga qaradim. Men Turkiyaga kelganimga sababchi xolam. Xolam meni chaqirib, Turkiyadan Istanbulda yashadi, men Ankaradaman. Baka kel, ishi yaxshi deng, keldim. Hozir bu yerda nima ish qilasiz? Bitta hozir ayol qaraman. Ayol qaradi. Nechi yoshda? 90 yoshda. 90 yoshli ayolga qaraydi. Qayda kampir desa ham bo'ladi. Qoqoqroq bo'lib ketmadimi, bilmadim. Yo'q, qoqoqroq endi. Men aya deyman, to'g'risi nima deyman. Bitta Turkiyada shirin so'z bilan odam ichiga kira olasiz. Aya aya desa, u ham berib ketadi. Qayda ismi familiyangiz qaysi? Nima ismi familiyangiz? Keyin yana bitta mana qo'shimcha ishim bor. Ertadan boshlanadi, 17-chi tisdadan boshlanadi qo'shimcha ishim. Ikkita egizakka 4.5dan 7.5gacha uni qarayman. U mani qo'shnim. U mani qo'shimcha ishim. Bundan ham uydagilari qanday qaraydi? Buni aya qanday qaraydi? Aya menga ruxsat berdi. Pulingni qilaverdi, dedim. Ishing qil dedi, undan keyin 4.5da har kim dushanbadan jumagacha u ishim bor. Undan tashqari ham bitta ishim bor. Shuncha pulni nima qilyapti ekan Kumush xonim? Shuncha bo'lma. Oilaga. Aytmayman. Aytmayman. Shvetsariya bankida. Nima bo'lganda ham musofir yurtda halol ishlaying, hech narsa yetib kelmaydi. Nima deydi? Barakasini bersin deymiz. Deyarli 3 ta joyda ishlar ekanlar Kumush xonim. Izlagan imkon topadi. Ya'ni uyda o'tiribdi, men pul yo'q yoki biz ishlashim kerak degan bilan bo'lmaydi. Harakat qilib chiqib izlansangiz har doim yo'lini topadi. Harakatda barakat. Sizga yana savol, umuman nima deydi? Musofirda ishlayotgan ayollarimiz deymiz, o'zbeklarga deya qolay. Fikringiz qanday? Ya'ni siz qanday qaraysiz va qanaqa yashamoqda bu yerda? Ko'p kimlarni ko'rdingiz misol uchun musofir o'zbeklarda? Yaxshimi, yomonmi? Nima qanday baho berasiz? Umuman o'sha keng miqyos o'sha gapirsangiz. Musofir o'zbeklarga qaraganda men baqa kelgandan beri ko'p ayollar ko'rdim. To'g'risi, ayollarimiz xafa bo'lmanglar. Har xil insonlarni ko'rdim. O'zimni hayotim. Yaxshilari ham bormi? Yaxshilari ham bor. Shetda mehnat qilib, men bitta ayolni bilaman. O'zim endi apartmanimizga yaqin joyda. Uyingizga yaqin joyda ishlaydi. Uyimizga yaqin joyda 55 yoshli ayol, Namanganli ayol. Bechara bilsangiz ayay qaraydi. Tamizlik qiladi. Bitta yana tamizlik, tozalik ishlarini qiladi. Uch qatli nimani, doirani, nimani, apartmanni tamizlikini qiladi. Halol mehnat bilan pul topayotgan ayollarimiz ham bor. Boshqacha qilib aytganda, haligi yo'lga kirib ketgan ayollarimiz ham bor. Bundan bir uch nima efir oldidan mani hayotimda bo'lib o'tgan bitta ayolim menga qilgan ishini sizlarga aytib bergandi Bahrom aka. Efirda. Efirda bo'lgandi. O'sha ayolga men shu efirda turib jon nima qilaman, gapiraman. O'sha ayol to'g'risi o'zbeklari yuzini yerga qaratib turgan ayol. O'zlari mana 96 yil bola bilan, u hozir o'sha bola bilan men opa ukadek. Opa deb hamisha menga telefon qiladi. Chunki yordam bergansiz ularga. Yordam berdim. Hozir opaga nima bildirasiz masalan? Nima? O'sha ayolga aytaman, sizga achinaman. To'g'risi achinaman.
Baka kelgan ayollari hammasini shunaqa yo'lga yuribdi deb sizni to'g'risida gaplashishadi. Mana shu ayol shunaqa ekan, boshqa 90% ayol ham o'shanaqa deb tushunishadi. Men hayotimda bo'lgan ish o'sha ayolga yordam berdim. Yordam bergandan keyin o'sha shirkatdagi ayol menga biting kursin dedi. Nima san 500 dollar olasan bundan deb gapirdi. Men uyalib shoshilib qip qirmizi bo'lib ketdim. Voy dedim, bu ayol nima yemanga uni qilib gapiradi. Ya'ni u ayol shirkatga borganda tuhmatam qilgan. Opa, kulish xonim bor ishga joylashtirishga yordam bersa, boshqa bir shirkatga borib, nima degan? Mendan pul oladi degan. Yemagan somsaga pul olmoqchi bo'lgan. Yuzlari shuvut bo'lib o'sha yerda doqil ahvolga tushgan. Yalib qoldim. Keyin barib oxir sonuchda opa hozir ko'chada nima sarson bo'lib yuribdi, ishsiz bo'lib. Shunaqa ishga olishmadi. Shirkatdagilar aytdi, "Hayr" dedi. "Olishmaymiz. Olmaydilar" deb chiqarib yubordi. Nima bo'lganda ham o'sha musofirda yurganda albatta nima deydi, O'zbekistondan uzoqdaman deb anaqa qilmang, baribir Alloh ko'rib turibdi. O'zbekistonda pasport bilan yurganingiz ekan, nima bo'lganda ham sizni nomingiz o'sha O'zbekistonga boradi. Ha, o'zbeklar shunaqa ekan, yoki bo'lmasa yaxshi bo'lsangiz, "Oparin, o'zbeklar yaxshi ekan" deb nom nima deydi, yaxshi nom bilan eslashsa, bu juda ham yaxshi deb bilamiz. Sizni umuman musofir hayotidagi ishlaringizga omadlar tilab qolamiz. Bahrom Tog'ayev kanaliga fikringiz bo'lsa, tilaklaringiz bemalol aytishingiz mumkin. Rahmat. Bahrom Tog'ayevga nima deyman? Baxt, omad, rivosh tilayman, ijodlariga rivosh tilayman. Menga o'xshagan muxlislar, obunachilar ko'paysin. Sodiq obunachilar. Sodiq obunachilar. Rahmat. Ya nima dey? Obuna bo'lsa klas bo'lsin, esingizdan chiqarmang. Hammangizga omad tilayman. Sizga ham omad tilaymiz Kumush xonim. To'g'risi bizani ashaddiy obuna demayman endi, chunki obuna desam sal soxtalashib qolishi mumkin, samimiylikdan uzoqlashib qolishi mumkin. Chinakamiga muxlisimiz. Aka singildek, ya'ni mendan Kumush xonim kichik, farzandlari bor, kerak bo'lsa oilam, bolam chaqamda musofir yurtda yurtdi ekan, halol mehnat qilyapti ekan, shuning uchun ba'zi bir uzun quloq bo'xtonlarga e'tibor bermaysiz avvalasi. Alloh ko'rmoqda, Alloh biladi, shuni o'zi yetadi ya'ni. Bundan keyin hammasiga bo'sh berganmi? Turkchasiga o'z bo'shga gapirishadi, nima qiladi? Mana Bahrom aka Istanbulda Anqaraga kelib, meni ham shu uchrashuvga, efirga olishga, musofir hayotiga kelishdi. Bizam shu chinakamiga biz muxlislar bo'lganligi uchun biz alohida minnatdormiz. Efirlarimda har doim Kumush xonim deyman, samimiy, ya'ni o'zimda singlimdek, mendan kichik, o'zini opalarim qatoridagi hurmat qilaman, ya'ni shuning uchun qolgan gaplarni o'zlari xulosa qilishadi yurtdoshlarimiz, obunachilarimiz. Sizga ham kattakon rahmat. Bugun mana shunday Ankara keldim. Sog' bo'lsa Maksim Aliyev bo'rlar makoni, yana bu tomonda Umida Talipovna degan obunachimiz kelgan bu tomonda. Kameradan yo'q, tushmayman deb turibdilar. Bilmadim nimaga. Mayli, ayol kishi bo'lgani uchun biz ham o'sha rayonni qaytarmadik. Kumush xonim har doimgidek, yo'q, mayli, men chiqaman dedilar. Shu boringlarga shukr deb qolaman. Ankaradagi yurtdosh, ya'ni obunachilarim, duogerlarga alohida minnatdorchilik bildirib qolaman. Sizga ham kattakon rahmat aytib qolaman. Oilaviy xotirjamlik hech qachon tark etmasin. Rahmat sizlarga. Xudo xohlasa, ha, ishingizga rivosh tilayman. Menga o'xshab hajlarga borib kelinglar. Omadingizni berarsin. Shu yerda blogimiz yakun yasaymiz. Xayr, omon bo'ling, o'zingizni asrang, yaqinlar uchun deb qolaman. Eng bo'lmaganda Bahrom Tog'ayev kanali uchun. Xayr, omon bo'ling. Xayr. Браво! Кто я гасен?